Bismillah, assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Man Hajomi dil bilan ishsiz hijomi va massaj kursining 24-patok o'quvchisi Komila Sadriddin bo'laman. Hozir sizlarga kursga kirib kelishim haqida qisqacha aytib bermoqchiman. Bu kursga aslida qatnashish niyatim umuman bo'lmagan. Birodarim bilan obed qilib chiqqanimizdan keyin ular hijomi kursi boshlanganliklarini aytib qoldilar va biz birga o'sha tarafga yo'l oldik. Kerakli joyga kelganimizdan so'ng o'quvchilar yig'ilishni boshladi va shunda ustozi darsdan oldingi tanishtiruv ishlarini boshladilar va ularni tushuntirish jarayonida meni ichimda sirazi qatnashish niyati uyg'ondi va so'raganimizda ma'lum bo'ldiki, bitta joy bo'sh ekan. Allohning tavfiqi va qadari bilan shu darsga qo'shildim. Birinchi darsni o'zida nazariy bilimlarni praktika bilan mustahkamladik. Men avval hijomi qilishga bo'lgan qo'rquvim bo'lardi. Shu sababli oldinlari bu kurslarda qatnashishga jazm qila olmagandim. Lekin bir haftalik kurs davomida bu qo'rquvlarim butunlay yengildi va hozirda o'zim va ahli oilam uchun bemalol hijomi qila olaman va bundan juda ham mamnunman va ustozamizdan cheksiz minnatdorman. Alloh taolo ulardan rozi bo'lsin.